Yengil sanoat xomashyoni birlamchi qayta ishlashdan tayyor mahsulotgacha bo'lgan jarayonni o'z ichiga olgan sohani yanada rivojlantirish maqsadida xorijiy va mahalliy investorlar tomonidan sarmoya kiritishda oldingi saflarda. Agar raqamlarga nazar tashlansa, 2019 yilda ayni yo'nalishda charm poyabzal va mo'ynachilik yo'nalishida 42 ta loyiha doirasida 117.4 million AQSh dollari o'zlashtirilgan. To'qimachilik sanoatida o'tgan yili 33 ta yirik loyiha doirasida sohaga 448.1 million dollar jalb etildi. Davlatimiz rahbarining tarmoqni yanada rivojlantirishga qaratilgan farmon va qarorlari bu boradagi ishlar ko'lamini oshirib, 2020 yildagi prognoz ko'rsatkichlarini ortig'i bilan bajarishga asos bo'lib xizmat qilmoqda. Sohada amalga oshirilgan ishlar va oldinda turgan vazifalar xususida hozirgi lavhamiz orqali tanishasiz. Davlatimiz rahbarining yengil sanoatni yanada rivojlantirish va tayyor mahsulotlar ishlab chiqarishni rag'batlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori tarmoqdagi charm sanoat, to'qimachilik, ipakchilik korxonalarining faoliyatida yangi davrni boshlab berdi. Mazkur qaror bilan xom ashyoni chuqur qayta ishlash asosida bozor talablaridan kelib chiqqan holda yuqori qo'shilgan qiymatga ega mahsulotlar ishlab chiqarish va eksport qilishning 2020-2025 yillarga mo'ljallangan maqsadli parametrlari belgilab berilgan. Shuningdek, sohada xorijiy investitsiyalar ulushining salmoq sezilarli ortdi. Birgina to'qimachilik sanoatida 2019 yilda o'zlashtirilgan to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar hajmi 282.8 million dollarni tashkil etdi. 2019 yil natijalariga ko'ra to'qimachilik korxonalari tomonidan 1.5 milliard dollar hajmida eksport amalga oshirilgan. 2019 yilda 33 ta loyiha investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi tomonidan ishga tushirildi. Ushbu 482 million dollar bo'lgan bo'lsa, 282 million to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar bo'ldi. Bu yilda davomida yangi ishga tushirildi. 12 ta loyiha bo'yicha 2255 ta yangi ish o'rinlari yaratildi va 2020 yilda jami 75 ta investitsion loyihalar, shundan 45 ta loyiha to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar hisobiga 383 million dollarda amalga oshirilishi rejalashtirilgan va 2019 yilda 1.5 milliard dollarlik eksport amalga oshirilgan tekstil sohasi bo'yicha 2020 yilda bu eksport sohasini 2 barobar oshirish, ya'ni 3 milliard dollar eksportga chiqarishga rejalashtirganmiz. Soha taraqqiyotida mavjud korxonalarni modernizatsiya qilish va yangi ishlab chiqarish quvvatlarini ishga tushirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Jumladan charm sanoat tarmog'ida ham bu boradagi ishlar ko'lami ortib, 2019 yilda jami qiymati 146.2 million dollarlik, shundan 61 million dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar bo'lgan 90 ta loyiha amalga oshirilishi yakunlandi. Natijada 2018 yilga nisbatan 1.4 martaga ko'proq sanoat mahsulotlari ishlab chiqarilishi ta'minlandi. Xususan poyabzal ishlab chiqarish 86.1 million juftni, charm attorlik mahsulotlari 60 milliard so'mni, jun va qorako'l mahsulotlari 69.3 milliard so'mni tashkil qildi. 2019 yilda sohada yuqori qo'shilgan qiymatli tayyor mahsulotlarni ishlab chiqarish hajmi o'tgan yilga nisbatan oshib, 194 million dollarlik mahsulotlarni eksport qilishga erishildi. Bu ko'rsatkich 2018 yilga nisbatan 2 barobarga o'sib, 129% tashkil etdi. 2020 yil uchun ham soha oldiga prezidentimiz tomonidan eksport hajmlarini o'tgan yilga nisbatan 2 barobarga oshirgan holda 400 million dollarga yetkazish bo'yicha vazifasini belgilandi. Oldimizga qo'yilgan mazkur vazifa jami qiymati 421 million dollarlik bo'lgan va shundan 197 million dollari to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyaga bo'lgan 248 ta investitsiya loyihalaridan 2020 yilda 105 tasi amalga oshirilishi hisobiga ta'minlanadi. Davlat rahbarining qarori bilan charm sanoat tarmog'ida ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar sifatini dunyo standartlariga javob beradigan darajada ishlab chiqarish va uni xorij bozorlaridagi raqobat bardoshliligini oshirish maqsadida xalqaro ekspertlar va maslahatchilar jalb qilinib, tarmoq korxonalariga amaliy ko'mak ko'rsatilmoqda. Mening buradagi asosiy vazifam O'zbekistondagi deri sektorining. Mening bu yerdagi asosiy vazifam O'zbekiston charm sanoat sohasini modernizatsiya qilish, ishlab chiqarish sifatini oshirishga ko'maklashishdir. Ish boshlaganimizdan buyon ko'plab loyihalarni amalga oshirdik. Hozirda korxonalar dunyo standartlari asosida charm va charm mahsulotlarini ishlab chiqarishni boshladi. Bu esa sohaning eksport salohiyatini oshishiga xizmat qilmoqda. Xalqaro maslahatchi sifatida mamlakatingiz rahbarining mazkur qarori yengil sanoat tarmog'ini yanada rivojlantirishiga hamda professional kadrlarning
ish olib borishiga asos bo'ldi. Konsultant sifatida mazkur qaror bilan tarmoqdagi ishlar bundan keyin ham rivojlanishiga ishonaman. Prezidentimiz qarori bilan tarmoq korxonalari oldiga 2020-yilda amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalar ham belgilab berilgan. Jumladan 2020-yilda umumiy qiymati 3 milliard dollar, shundan 1,5 milliard dollar tayyor to'qimachilik mahsulotlari, 1,5 milliard dollar ip kalava va mato eksportini amalga oshirish rejasi bor. Charm sanoat tarmog'i korxonalari esa joriy yilda 3 milliard 565 million so'mdan ziyod sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarishni maqsad qilgan.